أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الحمد لله الصلاه والسلام على رسول الله اما بعد مغترم اهل الاسلام. azizi mehmonlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu xush keldinglar allohga ke ham bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin sizga bizga nasib bo'layotgan bu shavbonni tonglari kunlari tunlari kelayotgan ramadonlar muborak bo'lsin bu bo e'tibor qilib turgan bo'lsangiz takbirlar bilan boshlanyapti dinimizda muhim katta ulkan voqealar oldida jamoat to'plansalar takbir aytmoqlari sunnatdir masalan ertaga hayit namozi degan paytida to'planib qolsak takbir aytishimiz sunnatdir ertaga arafa kuni haj kuni deb to'planib qolsak takbir aytishimiz sunnatdir ozanmas hammas ko'p hammas ramazon kelyapti birodarlar ramazon ramazdon degani kuydiruvchi degani ekan iya shundoq ulug' muborak oyni oti kuydiruvchi bo'ladimi javobida aytibdiki bandalarida qancha gunoh bo'lsa olloh hammasini kuydirar ekan shuning uchun ramadon deb nomlabdi muhtaram azizlar bugun alhamdulillah mana tursunboy ota nabira farzandlarini uylantirishlari asnosida kitobga muvofiq sunnatga to'g'ri ravo qilib ota buvani urfiga odatiga xos va mos qilib dasturxonlarni yozib sizu bizni chaqirib bunaqa holatlar bo'lib turibdi mana xalqimizni elimizni ardog'idagi ulug' insonlar kelib o'tirishibdi ustoz insonlar kelib o'tirishibdi hojibolar bovalar kelib o'tirishibdi ollohi va taolo bundoq bir yaxshi bir ulug' hodisa bir yaxshi bir voqea bir xayrli ishni tepasida kelgan yaxshilarni haqqi hurmatidan duolarimiz ijobat bo'lsin yoshlarini allohim baxti saodatini bersin bugun suhbat muhtaram azizlar al qadr surasini laylatul qadr surasini tafsiridan bo'ladi inshaalloh allohi taborak va taolo barchamizni hidoyatiga boshlasin tavsir degani yoymoq degani tavsir degani yoymoq degani imom abul mansur al moturudiy hazratlarini tavilot kitoblarida quyidagi ma'nolarni keltiradilar sahobalar payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rgan sahobalar tafsir etadilar deydilar qolganlarchi qolganlar payg'ambarimizning rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan ridvonulloh alayhi majmillardan keyingi odamlar nima deydi unda tafsir agar sahoba tafsir qilsa qolganlar nima qiladi abul mansur al maturidi aytadilar Ta'vil qiladi dedilar tavil qiladi birodarlar qur'oni karim jiddi bir ulug' bir kitobki uni tarjimasi yoki tafsiriga hech kim jur'at etolmaydi buni bitta sababi borkim qur'oni karimni o'zini tushunchasi bilan o'zini ongi bilan tafsir etsa o'rindig'ini dovzaxdan qilsin debdilar muhtaram azizlar qur'oni karimni tafsir qilishda uni talil etishda işte. nihoyatda jiddiylikka hushyorlikka undalgan kitoblardan yana aytiladi olloh rahmat qilsin professor ubaydulloh uvatib hazratlari bir narsani aytib berar aytib bergan sovet davrida o'sha boshlanish davrlarida qur'oni karimni rus tiliga o'girgan olim krachkevskiy degan olim oxirida bir gapni yozib ketgan qur'oni haqida bu katta olim uni shogirdi fyodorov akademik Fyodorov ustoz rahmatlik ubaydulla uvatovni ustozlari bo'lar ekan akademik fyodorov shu odam aytib bergan ekan krachkeevskiy qur'onni ma'nolarini tarjima qilib bo'lgandan keyin bir gapni gapiribdi men bu kitobni tarjima etdim lekin nima ekanligini bilmadim deb javob qoldirgan ekan muhtaram azizlar ming arab tilini bilsin inson qur'oni karimga tavsir aytish uchun o'sha tavsir aytgan zotlarni kitoblaridan o'qib olib mana shunga puxta tayyorgarchilik qilib ana undan keyin qur'onga yondashiladi biz aytmoqchi bo'lgan tanlagan tafsir ruhul bayon ismoili haqqiy hazratlarini ruhil bayon degan kitoblari asosida aytamiz demak qadr surasi qur'oni karimni suralari tartibida to'qson yettinchisidir oyatlari uchtadir yoki to'rttadir mana shu yerda oyatlari uchtadir yoki to'rtta to'rttadir deganda de, ba'zi iboralar ba'zi iboralarga qo'shilib aytilgani e'tibori bilan uchta yoki to'rtta madinayi munavvarada nozil bo'lmishdir allohi taborak va taolo aytadi biz qadr tunida qur'oni karimni nozil etdik tafsirida bir narsani aytganlar arsh sofrasidan dunyo osmoniga hazrati ruhul qudus ruhul al amin jabroil alayhissalom qadr tunida qur'oni karimni mukammal dunyo osmoniga ge, olib kelib qo'ygan ekanlar qadr tunida dunyo osmoniga ge, olib kelib qo'ygan e, ekanlar iya ollohimni arshidan dunyo osmoniga qur'oni karimni olib kelishni olib kelib qo'yishni sababi nima bo'lgan baydoviyda aytadi tafsirul baydoviy dey deydi ollohimni arshini sufrasidan lavhul mahfuzdan dunyo osmoniga hazrati jabroilni parvozlarida besh yuz yillik yo'l ekan besh yuz yillik besh yuz yillik bu dunyodan ellik ming yil o'tganida u dunyoni hisobi bo'yicha bir kecha kunduz o'tar ekan u dunyoni bir sotkasi u dunyoni bir kecha kunduzi bu dunyodan ellik ming yilga teng ekan mana shunaqangi o'lchaganda besh yuz yil uchar ekanlar hazrat jabroil payg'ambarimiz alayhi alayhissalotu vassalomga yigirma uch yil mobaynida voqeotlar hodistlar sharoitlarga ko'ra qur'oni karimni olib kelib turgan ekanlar lekin umum qadr tunida nozil etilgan ekan ketida aytadi bu qur'onni o'ziga xos bo'lgan uslubdir qadr tuni haqida nima bilasan inson yoki qadr tuni senga inson nimani anglatadi yoki qadr tuni haqida nima tushunasan inson Çünkü o şeyden çakırıklar Kur'an-ı Kerim'de başka ayetlerde hem uçuraydı. Meselen Euzu billahi mineşşeytanirracim El-kari'atü mel-kari'atü ma edrake mel-kari'atü Takırlet güçü, kıyamet El-kari'atü taqillatguvchi <tâkırlât> qiyomat e inson al qoria taqirlatguvchi gursillatguvchi qiyomat haqida nima bilasan mana shu uslub keltirilyapti bu yerda va boshqa oyatlarda ya'ni katta muhim katta muhim zarur masalalarni ollohim inson ongiga murojaat etar ekan tashar ekan inson qadr tuni haqida nima bilasan nima bilasan qadr tuni haqida laylatul qadr degani qadr tuni degani qadr degani qiymat degani masalan mikrofon besh ming so'm qoshiq ikki ming so'm masalan shu ikki ming so'm qoshiqni qadri mikrofonni qadri besh ming so'm degani qadr tuni haqida nima bilasan nima bilasan uni qanaqa o'lchaysan inson nima deb tushunasan inson allohim javob beradi laylatul qadr tuni ming oydan afzaldir mana bu buyuk gap katta gap qadr tuni laylatul qadri izofi bo'ladi Khayrun xabari bo'ladi min al fisho uning sifati bo'ladi ya'ni ming oy ming oy degani sakson uch yilu uch oyu o'ttiz uch kun deganda bir odam ming oyni yuzini ko'rar ekan qadr tunida bo'lgan ibodatlar qadr tunida qilingan iltijolar ming oyda ming oydan ko'ra afzal ekan qilingan ibodatlardan o'qilgan namozlar tutilgan ro'za iya bu dahshat gap bu sakson uch yilu uch oyu o'ttiz uch kun ibodat qilish uchun odam kamida yuzga kirgan bo'lishi kerakku yuzga kirgan odam shunaqa ibodatni qila olishi mumkin kitoblarda ruhul bayonni o'zida ismoil haqqiy bir narsani keltiradilar allohi taborak va taolo hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga merojni sayr qildirdi merojni sayr qildirib qolgan ummatlarning holatlari va ularning umrlari bayon etildi ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tgan ummatlarni holatlari va ularning umrini ko'rsatildi masalan bani isroil bani isroilda odamlar ming yillab yashagan ekan bir ming ikki yuz yillab yashagan ekan endi qiziq joyi ular bir ollohning yo'lida jihod qilsalar ollohni yo'lida urush qilsalar to'qqiz yuz yil ming yillab urushda qatnashishgan ekan olloh uchun tasavvur qiling ming yil payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam savol beradilar jabroil alayhissalomga ey birodarim jabroil meni ummatimni umri oltmish yilni narisida berisida bo'lsa unda bani isroilni ummatlari meni ummatimdan afzal ekanda ular ming yillab ibodat qilib jihod qilsalar allohdan nido kelar ekan ey jibroil muhammad alayhissalomga habibimga ayting men u zotning ummatlariga qadr tunini berdim muhammad alayhissalomning ummatlari qadr tunini o'tkazib bani isroildagi ming yil ibodat qilguvchilardan afzaldur afzal bo'lurlar degan javob kelgan ekan muhtaram azizlar ummati muhammadni qolgan ummatlardan eng katta farqlardan bittasi laylatul Qadr kuni ekan tuni ekan o'sha şey qaysi tun bu muhim gapku bu katta gapku qaysi tun kitoblarda انما ابينت لي ليلة, ليله القدر فخرجت لاخبركم فجاء رجلان يختنقان فمعهما الشيطان فنسيتها فالتسموها في التاسعه والسابعه والخامسه رواه احمد hazrati payg'ambarimiz marhamat etadilar menga qadr tuni qaysi tun ekanligi aytilgan edi ming oydan afzal kecha qaysi kecha ekanligi aytilgan edi aniq bilar edim shuni sizlarga aytaman deb chiqsam ikkita odamingiz urushib keldi e'tibor bering musulmonlardan bo'lgan ikkita odam urushib ketibdi talashib keldi ikkovi bilan birga shayton birga keldi bu hali rus tilida zaraza deydi zaraza degani hamma joyda yaxshi yomon bo'lgani kabi musulmonning ichida ham shunaqa zararli odamlar bor kimdir ibodatni paydam, kimdir urushni paydam, lekin bunaqa insonlarning kasofati zarari tarixga tekkan ekan payg'ambarimiz aniq qilib aytyaptilar ikkovi bilan shayton birga keldi men unutdim qadr tuni qaysi tun ekanligini ikkinchi hadislarda bu unutishim sizlar uchun yaxshidir Ya e, biz uchun yaxshidir qadr tunini noaniq bo'lib qolgani bizga yaxshimi hozir aytamiz uni sizlar endi qadr tunini yigirma to'qqizidan yigirma yettisidan yigirma beshidan axtaringlar degan ekanlar kitobda aytganki aslidaku allohim payg'ambarimizga zarur ma'lumotlarni bandalari uchun ayttirar ekan lekin olloh iroda etmagan narsani unuttirar ekan bu haqida ma'lumot bergan qur'onda domla bu noaniq bo'lib qolgani bizga yaxshi bo'ladimi yaxshi bo'lganini eshiting tasavvur qiling faraz qiling qadr tuni aniq deb faraz qiling 26 oltisidan 27 yettiga o'tar kechasi qadr tuni va salom. hamma mazhab shunga ittifoq deb faraz qiling nima bo'lar edi shu qadr tunida ko'rgan odamingizni keyin machidda ko'rmasdingiz yurardi bilganini qilib ey falonchi aka ke, masjitga kelmaysizmi namozga ke. duoga jumaga kelmaysizmi ke, ha e biz domla qadr tunida qatnashib qo'yganmiz domla shunaqa bo'lib qolar ekan insonni ahvoli shu ekan agar bilib qolsa uni inson faqat shuni o'zini bajarar ekan qolgan ishini qilmay qo'yar ekan şun shuning uchun noaniq bo'lib qolgan ekan endi o'rinli savol domla ha birovni to'yida tö tavsirdan aytyapsiz qadr tunidan aytyapsiz nimaga shuni shu joyda aytyapsiz javobni eshiting işte? muhtaram azizlar o'g'il qizga mol davlatimiz o'g'il qizga butun xatti harakatimiz ularga butun umrimizni nisor qilyapmizku lekin birodarlar biz uylantirgan o'g'illar biz uzatgan qizlar oilada totuv bo'lib tinch bo'lib bir birini hurmat qilsa qildi qilmasachi janjal qilsachi bir biri bilan g'idi g'idi qilsachi xuddi islom ummatiga teggan kasofatga o'xshash oilaga kasofat tegar ekan ke. ko'rmaysizmi kasofpatlarni ikkita g'idig'idi qilgan tarixga tegib o'tiribdi Voy birodarlar oiladagi birinchi narsa tinchlik ekan birinchi narsa bir birini tushunish ekan bir birini hurmat qilish ekan bir birini hurmat qilmadimi bir biriga gap qaytardimi xudoni urgani o'sha bo'ladi. boshqacha bo'lmaydi mana unisini eshting. kitoblarda aytganki mo'min bir biri bilan tortishuvi masala tortishadimi ma'no tortishadimi gunohdir degan xudo ko'rsatmasin ikkovidan bitta yarimtasi bir biriga qurol qo'l ko'tarib yuborsa to'rt mazhabda dindan chiqib ketadi degan to'rt mazhabda dindanchiq kitoblarda man kim bizlarga musulmonlarga qarshi qurol ko'tarsa u bizni ummatimmas bizni ummatimizmas u kim bo'lishidan qat'iy nazar soqol qo'yib olganmi salda o'rab olganmi musulmonga qurol ko'tarib bo'lmaydi birodarlar atrofni qarang musulmonni ichida g'idi g'idi ko'payib ketdiku mashjidga kirsangiz ham g'idi 'idi o'zi so, o'qiydiganing to'rt rakat namoz ekan birodar ikki rakat namoz ekan shuni deb kelisan birodar nima qilasan birov bilan g'idi g'idi g'iji g'iji qilib masjidda qilsa buni otini ilhod der ekan masjidda bir biri bilan tortishsa ilhod der ekan ilhod ilhod degani qiyshayganlar degani ekan anavi lahat so'zi borku bunday qazib turib bunday qiyshayib ketadi o'shandan qolgan ekan demak er xotin janjal qilmasin mo'min musulmon janjal qilmasin bularni janjali tarixga tegib bo'lgan ekan payg'ambarimiz aytyaptilar endi uni siz yigirma to'qqizidan yigirma yettisidan yigirma beshidan axtaringlar ketida aytadi qadr tunida butun farishtalar nozil bo'lurlar yer kurrayi zaminga butun farishtalar to'planurlar nozil bo'lurlar qadr tunida jabroil alayhissalom nozil bo'lurlar e'tibor bering umum farishtalar alohida aytilyapti jabroil alayhissalom alohida aytilyaptilar ular tong otguncha hamdlar aytarlar sanolar aytarlar salomlar aytarlar sharhi farishtalarni sonini hech kim bilmaydi taxminan ham taqriban ham tasavvur uchun bir masalani aytamiz Ma'lumingiz ma'lumingizkim hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi va sallam meroj tunida 7 osmonga ko'tarildilar deb rivoyat davom etadi birinchi osmonda Musa alayhi alayhissalomni ikkinchi osmonda iso alayhissalomni uchinchi osmonda idris alayhi alayhissalomni yettinchi osmonga chiqqanlarida hazrati ibrohim alayhi alayhissalomni ko'rdilar hazrati abol anbiyo ibrohim alayhi alayhissalom Baytul ma'murga suyanib o'tirar edilar Baytul ma'mur Baytul ma'mur degani farishtalarni kavbasi degani ekan xuddi siz biz insonlarni Ka'bamiz bo'lgani kabi farishtalarning kavbasi bor ekan uni otib Baytul ma'mur ekan shu yerda bir narsani yozgan ibrohim salom suyanib o'tirgan Ka'bani ichiga bir lahzada bir lahza degani 1 sekundning sekundni uchdan biri degani yoki tarfatayin deydi tarfatayin degani mana u ikkita kiprik bir biriga bunday tekkanini tarfatain deydi shu bir sekundni uchdan birida hosil bo'lar ekan shu ish kitobda aytganki bir sekundni uchdan birida baytil ma'murni ichiga yetmish ming farishta kirar ekan ibodat qilishga yetmish ming farishta yetmish ming farishta kirganlaridan keyin qiyomatgacha u farishtalarga navbat yetmas ekan ana ularni soni adadi haqidagi tasavvur e birodarlar bir sekundni uchdan birida yetmish ming farishta kirar ekan undan keyin ularga navbat yetmas ekan qiyomatgacha ularni ko'pligidan ana shuncha farishtalarni hammalari istesnosiz yer yuzida jam bo'lar ekanlar jabroil alayhissalom bosh bo'lar ekanlar o'sha tunda yer yuzini kurrai zaminni sajdagoh etar ekanlar mana qadr tunidagi qisqacha ma'lumotlar yana payg'ambarimizdan so'radilar ey ollohning rasuli qadr tunini vasfini ayting bizga sifatini ayting payg'ambarimiz shu mazmunlarni javob beribdilar ramazon agar yozni kunida kelsa qadr tuni sovuqroq bo'ladi dedilar ramazon agar qishni kunida kelsa qadr tuni iliqroq bo'ladi dedilar qolgan tunlardan qadr tuni yorug'roq bo'ladi dedilar so'ngra qadr tunida ollohimning rahmati yomg'ir yoki ya qor yoki do'l yoki shamol bo'lib o'tadi dedilar muhtaram azizlar mana ko'rib turibsizki qadr tuni haqida shunaqa ma'lumotlar keltirilibdi qur'oni azimi shan oyatlarida albatta bu narsalarni bir o'tirib hammasini aytib bo'lmaydi lekin insoniyat bilib turaylik qadr tuni kelyapti laylatul qadr kelyapti ramazon kelyapti hatmi quronlar qilinadigan davrlar onlar kelyapti ollohim o'sha ibodatlarga barchamizni qodir etgin barchamizni yetkazgin unda turib ollohimni parmonida qoyim turishni barchamizga nasiba aylagin xosatan bo'layotgan to'ylar muborak bo'lsin yoshlarini allohim baxtini bersin saodatini bersin bu er xotin insu ulfat bo'lib bir biriga mehrlik muhabbatlik bo'lib bir birini tushunib bir biri bilan tinch totuv yashashlarini allohim nasib etsin tursunboy ota bularga bosh o'sinlar tursunboy otani holatlariga qolganlarimiz ham yetaylik biz ham navaralar, o'g'lonlarni qizlarini o'g'illarini uylantirib uzatib shunaqa bir mehmon to'plashlar barchamizga nasib bo'lsin bu joyga kelgan katta kichiklarimiz ustozlar kattalar hammalarimizni alloh taborak va taolo panohida asrasin muhtaram azizlar de atrofga qarab turing oldingi yil yonimizda yurgan zotlar endi yonimizda yo'qlar ularga nasib etmadi siz biz alhamdulillah allohim shundoq bir ulug' kunlarda o'tiribmiz ollohim o'tganlarimizni mag'firat qilgin rahmat qilgin qatorda tursunboy otadan o'tib ketgan ota ona jamoatlari mana qudalardan o'tib ketgan ota ona jamoatlarini atlarini allohim g'aribq rahmat sho jannat etsin muhtaram azizlar qur'oni karim oyatlaridan o'qiymiz duolarni aytamiz takbirlarni qilamiz yoshlarni haqqiga kelgan jamoatlarga duolar qilamiz izillar beramiz ana ovqatlarini yeb bo'lsak bir birimizni kutmayluk poylamayluk malolliklar yetmasin